Oy tamam ge toptayın. Transport vositasi harakatlanib o'tishi uchun mo'ljallanmagan joydan o'tyapsiz. Sizniki ham bitta transport vositasi? Ya'ni men bu bozorga yaqinroq yuk mana qotdim-da. Hozir yuklarni ham noto'g'ri o'rtgansiz. Bitta jihati, ikkinchi jihati orqa tomonni ko'rishga mo'ljallangan oynalaringiz ham yo'q. Olib tashlagansiz, mana bu joyda qarang. Mustahkamlangan bo'lish kerak, lekin olib tashlagansiz. Xo'p, men bunaqasiga qarab o'taman. Boshqa haydovchilarga o'xshab, mana shuncha yengil avtomobillar, yuk transport vositalari harakatlanayotgan bo'lsa, siz ham ularga o'xshab, ular foydalanayotgan yo'ldan, ular harakatlanayotgan tasmalardan harakatlanyapsiz. Siz ham qoidalarni bilishingiz kerak. Qanday vaziyatda ogohlantiruvchi ishorani berish kerak? Chapga burilishni, o'ngga burilishda, qayrilib borishda qanday manevrlarga e'tibor qaratish kerak? Hammasiga e'tibor berishingiz kerak. Hozir yuk tashish qoidalarini ham buzyapsiz. Yuklarni ham noto'g'ri o'rtgansiz. Yana bitta jihatga e'tibor beryapman. Ikkalamiz suhbatlashyapmiz. Mana video ta'siri ham ketyapti. Og'zingizdan spirtli ichimlik hidi kelyapti. To'g'rimi? Ichgansiz. Ichganman, lekin. Endi birinchi men hozir mana bu yerda bozor yaqinida ishim, mana bu yerda uyim mana bu yerda, yangi birinchi topshiriqlar qolyapti, shuncha men yaqin yo'ldan ketayotirdim. Bitta narsani tushuning, haydovchida mas'uliyat ham bo'lish kerak. Faqat o'zingizni emas, atrofdagilarni ham o'ylashingiz kerak. To'g'ri. Fluoring. Ha, mana shu 1 milliard fluoring. Alkotester moslamasi yordamida tekshiruv amalga oshirildi. Mast holda ekanligi tasdiqlandi. Sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasi 5-qism tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bizdagi texnikalarda insonlarning salomatligini xavotirga qo'yyapsiz. Hozir men umuman o'zi qayda, men chimatdan bemalol qaytib yuruvdim, men hozir bunaqa qotganim yo'q edim men hozir.